Yonib ketmaydimi? Boshimiz osmon bo'lsin. Do'stlar omon bo'lsin. Ben buradan ayrılamam. Şaşmadan pusulam. Geceler farksızdır. Dunyodagi eng go'zal gullar ham chiroyingizga teng kela olmaydi, onajon. Boyla boyla bilan. Biza родной lar bilan. They wanna worry me and worry. I'm losing my mind. I look down the barrel of my nine and my Agar hamma seni ayyor va shafqatsiz deb hisoblasa, unda boshqacha bo'lolmaysan. Hali shunaqa o'zgaraman, qaytadan tanishasizlar, soxtalar. Yuragim onangni yumas xoligingni kirib chiqadigan. To'poy. Kim tez sinadi? Robbisiga tavakkal qilmagan tez sinadi. Allohdan umidini uzgan odam tez sinadi. Endi sanga kim bilan qayerdasan, sog'indingmi degan savol bermayman. Shunchaki mansiz baxtlimisan? Hayotim go'yoki kulguli bir manzara. Insonmiz, hayvondan farqimiz yo'q bir qira. O'zingcha osmondasan, to'g'ri qilasan. Baribir yerda bir tiyinsan. Tomga chiqdim, yiqilib tushdim. 10 haykal, qimirlagan kal. Hey, nima bo'ldi senga? Qotib qoldingmi? Mana qimirladingiz. Ha, auf. Qizlar, miyalarga quyib olinglar. Sizlar dajalinglar. Bilamiz, siz bo'lasiz. Спасибо. Siqilma, jigar, hammani ham davri bor. Kimgadir erta kelsa, kimgadir kech keladi. Hamma narsani narxi ko'tarildi, lekin ba'zi bir insonlarning narxi haliyam bir tiyin. Ukraina, Rossiya deymiz-u, lekin 8-martga nima olamiz?